Yusupov. Bugun olib chiqding bu o'yinni. O'tkirishchi. Tep qushdagingni chal, ramziy ma'no bo'ladi. Chal. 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 Hozircha indamayapti. Yana bitta hujumni qaytaramiz shekilli. Yo'q. Shu yerning o'zida bir daqiqa chiqdi baribir. Mana shu epizod o'tkir. Yot. Ha, endi chal. Hakam avstraliyalik. Bo'ldi, biz chidadik shuncha. Evans 99. baribir Yusupov o'zing tugatib ber. Buyuk darvozabonlar benefisi bo'ldi va jahon chempionati yo'llanmasida ham darvozabonimizning super seyvi bilan hozir qo'lga kiritishimiz mumkin do'stlar. Bizniki out. Out bizniki ekan. O'zbek xalqi biznikilar tashlagisi kelmayapti bu to'pni. Tashlama kerak emas shu to'p. Ha, qolsin shu yerda. Mayli, hozir kimdir sariq olishi mumkin, ammo tarixiy natija arafasida turibmiz do'stlar. Timur Kapadze, jamoa, hammamiz birgalikda. Qiyinda hozirgi vaziyatda qanday o'ynashni. Burchakka yaqin joyda va chaldi! Biz jahon chempionatidamiz! Jahon chempionati! Tabriklar! Do'stlar, orzuyimizga yetdik. 34 yil orzu qildik va bunga erishdik. Mehnat